harorat 451 gradus Fahrenheit yoki undan yuqori bo'lganda kitoblar o'z o'zidan yona boshlaydi kitoblar o'z o'zidan yonishi uchun kerak bo'ladigan haroratga mos keladigan tengsizlik tuzing demak agar havo harorati 451 gradus Fahrenheit bo'lsa yoki undan yuqoriroq bo'ladigan bo'lsa ya'ni 452-453, kitoblar o'zidan o'zi yonishni boshlar ekan va agar biz siz bilan haroratga mos keladigan tengsizlik tuzadigan bo'lsak haroratni t harfi orqali belgilab olamiz va kitoblar yonishi uchun harorat 451 yuz ellik teng yoki undan katta bo'lishi kerak va biz siz bilan mana bu belgini qo'yamiz hamda 451 ni yozamiz demak havo harorati 451 gradus ellik bir teng yoki undan balandroq bo'lishi kerak ekan tekshirib ko'ramiz juda yaxshi keling endi yana bitta ishlab ko'ramiz steykni o'rtacha xomlikda pishirish uchun ichki harorat 150 yuz ellik gradus farangeyt bo'lishi kerak ichki harorat pastroq bo'lganda steyk chala pishadi steyk chala pishadigan barcha haroratlarga mos keladigan tengsizlik tuzing ichki harorat bir yuz o'ttiz besh gradus yoki undan balandroq bo'lganda stek o'rtacha xomlikda pishar ekan lekin agar harorat bir yuz o'ttiz besh gradusdan pastroq bo'ladigan bo'lsa steyk chala pishar ekan va agar biz siz bilan haroratga mos keladigan tengsizlik tuzadigan bo'lsak haroratni t harfi bilan belgilab olamiz va havo harorati bir gradusdan kamroq bo'lishi kerak demak kichik belgisini tanlab olamiz hamda 135 gradus tekshirib ko'ramiz juda yaxshi keling yana bitta masala ishlab ko'ramiz gulnora birinchi marta samolyotni boshqaryapti dispetcher yerdan 500 metr yoki undan yuqori balandlikda uchishini aytayapti. gulnora uchishi kerak bo'lgan balandlikka mos keladigan tengsizlik tuzing demak gulnora yerdan 500 metr yoki undan balandroqda uchishi kerak ekan va agar biz siz bilan balandlikni h harfi orqali belgilab oladigan bo'lsak gulnora 500 metr yoki undan yuqoriroq balandlikda uchishi kerak bo'ladi va buning uchun biz siz bilan katta yoki teng belgisini qo'yib olamiz hamda mana bu yerga 500 ni yozamiz ya'ni balandlik 500 metrga teng yoki 500 metrdan balandroq bo'lishi kerak tekshirib ko'ramiz juda yaxshi keling yana bitta masala ishlab ko'ramiz ovozning tezligi soatiga 768 kilometrni tashkil qiladi agar obyekt ovozdan ko'ra tezroq masofani bosib o'tsa bu ovozli zarbani paydo qiladi harakatdagi obyekt ovozli zarba paydo qiladigan tezlikka mos keladigan tengsizlik tuzing agar biror bir obyekt ovozdan tezroq harakat qiladigan bo'lsa ovozli zarba paydo bo'lar ekan va agar biz buni siz bilan s harfi orqali belgilab oladigan bo'lsak va ovozning tezligi soatiga 768 yuz kilometr bo'ladigan bo'lsa va obyekt ovozdan tezroq harakat qilish kerak bo'lsa mana bu s ni biz 768 dan kattaroq qilib belgilaymiz chunki ovozli zarba paydo bo'lishi uchun obyektning tez yetti 768 oltmish kilometr soatdan tezroq bo'lishi kerak tekshirib ko'ramiz juda yaxshi umid qilamizki mavzu sizga tushunarli bo'ldi